O'zimni tanishtirsam, ko'pchiligingiz bilasizlar. Olim Bekzod, birodarlarni vaqtincha vazifasini bajaruvchi boshqaruvchi o'rinbosari narsani boshqaruvchiman. Bugungi kunda bizlar hozir shu tadbirkorlar bilan uchrashuv bo'yicha har haftada ikki marta shu tadbirkorlar murojaatlari bo'yicha muammo masalalar, tadbirkorlarni taklifi bormi, boshqasi bormi, yengilliklar yaratib berilishi bo'yicha shu haftada ikki marta o'zi tadbirkorlar, fuqarolar bilan uchrashuvimiz bor. Hozir shu qilib turgan, hozir ajratib turgan, bank tomonidan ajratib turgan mahsulotlarimiz bo'yicha hozir qisqacha tanishtirib o'taman. Shular bo'yicha ozgina tushuncha berib o'taman. Keyin bu yerda murojaatlar bo'yicha birma bir gaplashib qolamiz. Shu vaqtlarimizni ham ko'p olib turibman. Asosan bizada tadbirkorlik yo'nalishlari bo'yicha prezidentimizni bir qator qaror farmonlariga asosan turli kredit mahsulotlarimiz joriy qilingan. Bularning ichida ham ko'pchiligingiz bilasizlar, PK 312-sonli qaror bor. Yaqinda shu yosh tadbirkorlar uchun PK 60-sonli qaror bo'yicha kreditlarimiz bor. Bu imtiyozli yerlari bunda shu PK 60-sonli qaror bo'yicha aytsam, 30 yoshgacha to'lmagan fuqarolarga 5 yil muddati imtiyozli davri bilan 3 oy foizi imtiyozli, 12 oy asosiy qarz imtiyoz davri bilan 100 milliongacha yoshlarimizni ajratib turibmiz kreditlarimizni. Bunda asosan maqsadi shu yoshlarga ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish yo'nalishlari bo'yicha kreditlarimizni ajratib turibmiz. Bundan tashqari yana agar ish haqqi loyihasi asosida ajratilgan kreditlarimiz ham bor. Masalan, bu yerda yana jismoniy shaxslarimizda mikroqarzlar bor, arzon mikroqarzimiz bor. Bu yerda 100 milliongacha beradi, 3 yil, 4 yil muddatda 28-29 foizdan kreditlarimiz mavjud. Bu bo'yicha yana keyin 50 millionlik, yana ko'pchiligingiz bilasizlar, mahalla loyihasi kreditimiz bor. Bu ham shu 5 yil beriladi. Ayol kishilarga 23 foizdan, erkak kishilarga 24 foizdan 2 yil imtiyozli davr bilan 7 yil muddatda beriladi. Shunday kredit 17 millionlik ham и biznesga birinchi qadam degan kreditimiz bor. Bu ham shu 17 milliongacha beradi. Shu qilgan ishini qarab, loyihasini qarab, plastik kartochkalarni o'tkazib beriladi. Bu yerda endi shu ruxsat bersangiz, o'tirib shu narsa bo'lsa o'tib borsak, bu yerda yana ro'yxat bor. Hozir planshetdan ochsangizlar, yozib olganimizdan muammolarni xudo xohlasa ko'rib chiqib, javobini izoh yaratib berishga harakat etamiz. Ha, kimlar nima bo'lsa, bu yerda Qalandar Azimboy deydi. Ayting. Savol so'rab qo'ysam, bir 50 million kredit kerak edi, shu bo'yicha. Sizdagi shunda, ya'ni tuning qarz oluvchimiz muddat o'tgan bo'ldimi? To'lanmay. Berdim dokumentlarni. Ko'rindimi bu natija narsa? Nima bo'lib ko'rindimi? Muddatini 15 kun to'lashtirib berdim. Shunda bo'ldi, Sardor, buni hozir ko'rib aytib aytamiz sizlarga. Tezlashtirib bersangiz bo'ldi borishi. Keyin Polvonov Gulnazar. 100 million chorvachilik. Chorvachilik. Qaysi yo'nalishi? Chorvachilik. Bu yerda maktabgacha ta'lim tashkilotlarini rivojlantirish deyilganmi bu? Bu Polvonov Gulnazar chorvachilik. Chorvachilik. 100 million. 312, 312 bo'yicha siz tushuntirdilarmi? Tushuntirib, Tartiblari narsani hammasi. Hujjatlar berdingiz. Hujjatlar berildi. 8816 nomeringiz. Adingiz kim? Adım Mansur. Yo'q, aytolmagan savol, nalarni hujjatlarni bergan bo'lsangiz. Bularning narsasi berilgan. Tezlashtirib chiqarib berdi. Bo'ldi, xudo xohlasa ko'rib izoh qilaman. Undan keyin Otaboyev Islombek bor ekan. Yoshlar bo'yicha kredit so'rashlar imtiyozli 112 bo'yicha. Avval olib foydalanganmizmi? Yo'q. O'zing Islombek, o'zingizmi? Qaysi mahalladasan? Bo'stondan. Bo'stondan, ha? Hozir tushuntirib o'tganimni yana yaxshilab bo'lsam chiqqanman. Shuni dokument berdingmi? Hujjatlarni berdingmi? Havo kasalxonada. Так, keyin Qurbonboy Beksatni. Beksat ekan. Kasab sotadaman, shu chorvachilikni rivojlantirish uchun Tushuntirdilarmi 50 million tartibini, necha darajada, necha necha qaysi mahalladansiz? Shermatdan. Shermatlardan. Как раз Shermatlarda mikroloyiha bo'yicha ham chiqib turadi o'xshaydi, menimcha. Hujjatlar berdingizlarmi? Chorvachilikmi? Logikani hisoblatamiz, ko'rib chiqamizdan hujjatlarni chiqaramiz. Keyin Abdulla Ozoda. Abdulla Ozoda nimaga 200 so'm uchun, tikish uchun 50 million. Qaysi mahalla? 200 so'm. Yo'q, mahalla qaysi mahalla? Qaysi mahallada? Hujjat berdingizlarmi? Tushuntirdilar qay tartib narsani. Shu tartib bo'yicha 7 yil muddatda past kartochka tashlab beriladi. O'zini o'zi band etgan holda nelar o'zini kriteriyalari bo'yicha agar o'zini o'zi band etib ish o'rni yaratsangizlar, xudo xohlasa yaratib beriladi. Shu qisqacha hozir boshqa nima yo'qmi bu yerda? Yo'q, bo'ldi. Masala xudo xohlasa ko'rib tezlashtirib chiqartirib izolatib beramiz. Vaqt yo'q. Tushundim. Bo'ldi. Agar hech kimda gap so'z bo'lmasa yoki o'zi hammaga katta rahmat, vaqtlaringizni.